Banu Isroilda bir podshoh bor edi. U podshohning huzurida bir kuni odamlar bir taqvodor zotni amallarini maqtashdi. Shunda podshoh haligi taqvodor zotni huzuriga chaqirib, "Endi meni suhbatimda bo'lasan, mana shu qasrda turasan" deb shart qo'ydi. Shunda haligi taqvodor zot aytdiki: "Ey podshoh, bordi-yu bir kuni uyingga kirib, joriyang bilan o'ynashib o'tirganimni ko'rib qolsang, nima qilasan?" dedi. Podshoh darg'azab bo'lib, achchiqlanib: "Ey fojir, menga shu gapni aytishga qanday jur'at qilding?" Shunda taqvodor zot aytdiki: "Ey podshoh, mening karamli Robbim bor. Agar menda bir kunda 70 ta gunoh ko'rsa ham g'azab qilmaydi. Eshigidan haydab chiqarmaydi. Meni rizqidan ham mahrum qilmaydi. Ne'matlarini to'kis beraveradi. Endi qanday qilib Robbimning eshigidan ketay? Va hali men unga gunoh qilmay turib, menga g'azab qilgan odamning huzurida qanday yashay? Agar gunoh qilayotgan paytimda ko'rsang nima qilarding?" Shunday deb boyagi taqvodor zot qasrdan chiqib ketdi. Alloh taolo mana shunday fazlu karami, marhamati, rahmdilligi cheksiz bo'lgan zotdir. Hatto bandasi kufri isyon qilsa ham, shirk va ma'siyat qilsa ham unga ne'matlarni batamom qilib beraveradi. Banda har qancha taqvodor, solih, sahiy, mulkdor bo'lmasin, bir kuni u o'zi yaxshilik qilayotgan insonlarga, o'z qo'l ostida turganlarga yoki sahiyligi sabab hojatlari chiqarilayotgan insonlarga bir kuni o'zining so'zlari bilan, gaplari bilan, amali bilan minnat qilib qo'yishligi bor narsa ekan. Bunday holda haqiqiy taqvodor, haqiqiy Allohning rioyasini qilgan zotlargina qutulib qoladi. Ya'ni mulk Allohniki ekani, mulk bu bandaga omonat ekanligi, sahiylik Alloh tomonidan berilgan unga fazl, lutf ekanligi, Alloh xohlasa uni baxil qilib qo'yishligi ham mumkinligini yoddan chiqarmaydi. Va unga hojati tushayotgan bandalarga, insonlarga faqat Allohning rioyasini, roziligini ko'zlagan holda, hech bir minnatsiz, hatto ko'z qiri bilan bo'lsa ham minnat qilmagan holda o'zining sahiyligida davom etaveradi.